Yenge Toyota Camry'ye alıp koyduğumuzda bir ahval bulup gelen yolda kuzup karayla salonunu koruyla salonunu himsike talabı koygen alam kıladigen joyu salaf alladı 100 kilometre ham yürmegen yağırı çıkıp gitken değil mi amın karayla yenge moşunamış o kımmat moşunaki pültoğluysa değil mi ana maşınaki ahvalda kese alam kısa kere ilacı bosa hafta salonge zakaz beri otken ile de uğrattırıp opkeliyle moşunanı nimege unaka doğaman kapot üstüde salafanı bariydi uzun radnoy salafanı bana şilip optaşadik top tozu turuptu lekin kuzup rasvos chiqib ketgan mana nimadirlar yopishib xullas polirovka qilish kerak mashinani to'liq himsga qilamiz oldi mordasi broni plonka bo'ladi kapot krilo fara bamferlari yengiligida qilib olish kerak krugoy tonirovka salon laminatsiya mana bu joylarni ham tozalab ximikatlarda idealni qilib topshiramiz kartex toshkentga olib kelib to'g'ri tanlov qilganlar bu mashinani oldi mordasini broni plonka qilib beramiz 210 mikron hop o'zini tiklash xususiyatiga ega 7 yil garantiyali broni plonka bo'ladi mordasi oldi laboy broni plonka bo'ladi ichidan so'zlashishda o'sha atrmalka bo'ladi krugoy tonirovka bo'ladi salonlari laminatsiya bo'ladi ana endi bitta salonga baho beramiz voy mana buni qaranglar hammalarga nasib qilsin zavod qilamizmi ketdi opa Doshini eshitasizlarmi? Suraman deyapti-yu, sport. Xullas ekonom hammasi bor bu mashinada. Juda ham aqlli mashina, Mercedes ishqibozlari bormi? Bitta ko'rib, bitta like bosib yoramiz shu joyiga. Inshaalloh hammamizga nasib qilsin. Bu yerda mana Captiva olib qolganmiz, polni full variantda shumizalatsiya, ximchiska, polirovka, keramika qilinmoqda, shumkasi STP Aero'dan bo'ldi, STP nomerading mahsulot bo'ladi. Nomerading mahsulot ishlab chiqarib qo'ygan mana 25 yildan beri mahsulot ishlab chiqaradi. Tajriba juda ham katta STP da mana STP. Xo'p, Malibu polnisti full variantda STP Aero'dan shumizalatsiya, bamferlari bo'yaladi, broni plonka bo'ladi, tonirovkalari shirib boshqatdan uriladi. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin Hyundai Tucson olib qolganmiz. Polni kuzov broni plonka bo'ladi. 210 mikron 7 yil garantiyali broni plonkadan qilib beramiz. Shumizalatsiya to'liq STP Aero'dan bo'ladi. Malibu XL polni tonirovka, broni plonka, laminatsiya, keramika prodan keramika qilib inshaalloh egalariga chiroyli qilib topshiramiz. Okalar, sizlar ham kelib ishingizni chiroyli qilib bitirib ketsanglar bo'ladi. Kartex Toshkentda ishchi kuchi juda ham kuchli. Bemalol kelasizlar, shu yerda ishingizni chiroyli, sifatli qilib bitirib ketasizlar. Sizlar uchun xizmatdamiz, okalar. Kelinglar, rahmat hammalarga. Bitta like bosishingizdan chiqmasin.